Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana yana bir Samarqand fasadning ishini sizlarga taqdim etyapman. Marhamat, mana bu obyektimiz 180 kvadrat сплошной devor bo'lyapti. Mana bu obyektimiz Samarqand shahri Selskiy tumanida. Однотонный молочный rangdagi g'ishtlar, мокрый asfalt sokil bo'lgan. Buni ko'rib baho berishlaring mumkin. Zakaz ham qilishlaring mumkin. Ustalarimiz bor. Dastavkamiz bor. Bu tomonni teryapmiz. Terilyapti, nasib bo'lsa inshaalloh bugun tugatamiz. Yuqorida Sherali Terminator ustamiz bu ham katta ustalardan. Like bosing, podpiska bosing.